Assalomu alaykum. Voy bo'lasan. Ya, mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Nima ukam qani? Ular ketganlar Buxoroga. A? Buxoroga ketdilar. Qaqa? Buxoroga. Qayerga? Что-то не слышно, девушка! Что там вы? Алло! Buxoro! Buxoroga Nega? uylantirdim. A? Otamni uylantiraman dedi. Muncha boqasan, ha, bo'ldi-da, tushundim-da. Nima qilay endi? Uylantirdim. Uya va o'ylaysanga. Buxoroda yashaydimi? Ya, Ha, yaxshi ha. bo'lma. A bu yoqqa olib keldi, ha. Kelanlar yaqinda. Xudo xayr bersin bolam. Hop. Bolam mana ko'rgani keldim. Ha, yo'q. Ha, ishlaring durustmi? Rahmat. Ishlatdingmi? Rahmat. Ha, voy, voy manga bir nima qil, bir qadrdon. Attay kelyapman. Ha, yo'q. Kek bir ko'raman ukajonim. Siz yoshingizga kirish nasib Qanday? etsin. Juda yaxshi savob ish qilibsan bolam. Mani kampirim ham o'tib qoldi. Joylar jannatdan bo'lsin. Kampirim yaqinda o'tib qoldi. Hamma Alloh rahmat qilgan. sizlarga. Man qarang, O. sal tuzuqroqmi? Nimalar deyapsiz? Ha, yaxshi. Pichoqqa ilinadiganmi? Voy voy. O'zi ham dirillamay yosh, chiroyli qizda. Rahmat. O'ylaysanga. Ajab qilibsan. Ajab qildim lekin bopladim. Yo'q, bu yoqqa keladilarmi yo'qmi? Kelanlar keladi. Keladi. Bo'ldi. Man bulturgi man soat oldim. Ha. Mana bir soat dadangniki. Hop. Dadang. Ishlatyapsizmi? So'm nima radio.